Xo'sh, qaranglar, yangi Mac OSda xususiy bu qanaqa? Masalan, telefonlaring ishlatyapsizlar, qo'yib qo'yasizlar va mirroring qilasizlar kompyuterga. Mac OS o'zi поддержка qiladi. Telefonlaringni ochib qo'yasizlar mana и masalan, kimgadir pul tashlayotgan bo'lsalaring, telefonlaringni ochmasdan ham mana bu joyda o'zida pul tashlab olsanglar ham bo'ladi. Hozir man qanday ishlashini ko'rsataman bilan. Xo'sh. Xo'p, Dilmurod akamga pul tashlaymiz. Так, qancha? 22 ming tashlaymiz. 22 000. Так. SMS kelganda uni ochib yubormadik. Boshqatdan. Mana ko'ryapsizlarmi ulanishni? Yana nima ulanish? Chiqarib tashlashdi. Hozir boshqatdan olamiz. Mana to'lov amalga oshdi. Ko'rganlaringdek to'lov amalga oshdi. Endi sizni ilovadan chiqib ketishingiz kerak. Sizga chiqib ketishingiz qandaydir bir mas'uliyat ekan. Xo'sh, endi mana shu joyda men Figma'ga kiraman. Mana bu joyda man ushlayman, frame'ni ortga ushlayman, o'sha frame'ga aylanadi mirroringda. Bu o'zidagi nimaga o'xshaydi, lekin aqlliroq, ancha aqlliroq, chunki siz bu yoqda telefonlaringizni ishlata olasizlar. Mana applicationda. Zo'r, oxirgi yangilanishlar juda super. Like.